Shohrat G'aniyev O'zbekiston bosh vazirining agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimida ish boshlaydi. Bu haqda Farg'ona viloyati faollar bilan o'tkazilgan yig'ilishda bosh vazir Abdulla Aripov ma'lum qildi, deb xabar beradi O'zA. Yig'ilishda Shohrat G'aniyevning 8 yil davomida viloyat rahbari sifatida hududni har tomonlama rivojlantirish borasidagi ishlari alohida e'tirof etilgan. O'zbekona chopon bilan tantanali kuzatilgan. Avvalroq Shohrat G'aniyevni boshqa ishga o'tishi munosabati bilan Farg'ona viloyati hokimi lavozimidan ozod etilgani to'g'risida xabar berilgan edi. Namangan viloyati hokimi Xayrullo Bozorov Farg'ona viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlangan. O'zbekiston ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi raisi lavozimiga ishlab kelgan Shavkatjon Abdurazzoqov esa Namangan viloyati hokimiga aylangan. Shohrat G'aniyev 2020-yilning 20-sentyabr kuni koronavirus asoratlari oqibatida vafot etgan O'zbekiston bosh vazirining agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha sobiq o'rinbosari O'ktam Barnoyev o'rnini egallagan.